Hurmatli obunachilar, 7 partiya qo'chqorlar bor, оптом chiqadi. 100 tadan ortiq qo'ylar bor. Layk bosib, kanalga obuna bo'lib qolasizlar. Nizomjon aka, hoji tag'alarimiz qo'ydan kech qolyapmiz, obuna bo'lishni bilmayapmiz degan hoji tag'alarimizga obuna bo'lishni o'rgatib qolamiz. Akon aka, mana aka, kanalimizga kirishadi. Mayda o'ng tomonda obuna bo'lasiz. Obuna degan joyi bor. Bunda ham obuna bo'lmaydi. Kirasiz mana yerda. Hammasi degan joyi bor. Hammasi. Shu mashina shunday bossa, biz chiqarayotgan arzon qo'ylar sizlarga birinchidan yetib boradi. Mana shu kanalga obuna bo'lib, layk bosib turasizlar, akalar. Obuna agar telefoningiz ruscha bo'lsa, подписаться bo'lib chiqadi. O'zbekcha bo'lsa, obuna bo'lib chiqadi, akalar. Obuna bo'lib qo'yasizlar, qo'ylar, xudo Videoni xohlasa. oxirigacha ko'rib turasizlar. Videoni oxirigacha ko'rib turasizlar. Mana 7-8 oylik anaqa katta yirik qo'chqorlar ham kelgan ekan. Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka ukalar, qo'y ishqibozlar, chorva ishqibozlari. Akalar, bugun hafta kuniga yakshanba, 6 aprel 2025 yil. Boshlangan kunlaring xayrli bo'lsin, barakotli bo'lsin degan holda biz o'z video syomkalarimizni Namangan rayon, Tepaqo'rg'on qishloq, yana shu arzonchi, оптом chi Saydulla ukamizni xonadonidamiz. Assalomu alaykum, obunachilar, tuzumsizlar, masalan, yaxshimi, charchamay. Hop. Obunachilar, sizlardan bitta iltimos, videoni oxirigacha ko'rib, bir 7 partiya, 8 partiya qo'ylarimiz chiqadi. Soni bir 100 bosh, xudo xohlasa, layk bosib, kanalga obuna bo'lib turasizlar. Qo'ylarni narxini yengil qo'yib beraman, xudo xohlasa. Nizomjon aka, bugun Inshaalloh, mana Saydulla ukam chaqirdilar. Bugun 100 boshdan oshiqroq Ha, 100 boshdan, xudo xohlasa. Zo'ri kelgan. O'ta arzon narxda chiqaramiz, aka, keling degan. Mana yomg'ir bo'lishiga, kech bo'lishiga qaramasdan yetib keldik. Sizlar ham layk bosib, obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Biz qo'llab-quvvatlab, layk bosib tursalar, bundan ham arzon, bundan ham ko'proq оптом joylaridan video syomkalarimizni qilamiz qo'ldan kelgancha. Agar videolarda xato kamchiliklar bo'layotgan bo'lsa, uzr so'raymiz oldindan. Kamchiliklar kommentariyada falon falon narsalarni aytib ketinglar, mana ma'lumotlar bermadilaring desalar, keyingi video syomkalarimizda biz o'sha ma'lumotlarni ham qo'shib aytib o'tib ketishga harakat qilamiz. Xo'p, birinchi partiyaga, Saydulla, soni nechta? Aka, soni 35 dona. Hammasi qo'chqor. Kashdan, xudo xohlasa, xalqimizga zo'r qo'chqorlarni olib keldik, aka. Mana, hammasi tikka dumba. Hammasi tikka dumba. Sori, Sori. kashtanglardan aka. Oyoq qo'llari uzun aka, xudo xohlasa, aksariyati. Hammasi aka bir qo'ra, bitta cho'ponni qo'yi. Hammasi bir qo'ra. Ha, hammasi bitta cho'pon qo'yi. Hozir ham o'zi buni dumbasi 8 kilo, 10 kilo bor. Aha. Qo'zi hali. Necha oylik bular, Saydulla? Aka, bular 6 oylik shunaqa atrofida, 6 oylik o'tgan. 7 oylik, 6,5 oylikda shu. 6 oylikdan o'tgan, Ha, 7 oylik 7 oylik atrofida atrof. qo'zi qo'chqorlar. Qo'chqorlar aka. Mashalloh. Ammo semiz ekan qo'ylar. Yaltillab Hammasi o'zi xudo xohlasa zo'r. videoda ham bilinib turadi, akalar, semiz. Mana shunaqa zo'ridan to'qliq o'tadi, o'tib qolgan variantdan qo'zi qo'chqor. Ha, bular hammasi Ha, qo'chqor. qo'chqor aka, bir Qo'chqor pichimasi olomon. haligisi yo'q. O'zimga ham pichima bitima bo'lsin. Anaqa to'qliq o'tib qolgan qo'zi qo'chqorlar olaman degan tanish bilishlarga videoni jo'natib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Soni 35 ta, Soni 35 ta aka. Narxi? Xo'p, aka, narxi bugun bor 3,5, 36 narxlar yo'q. 3 million 400 dan. 3 million 400 ming. 3 million 400 dan aka. Оптом iga. Оптом iga hammasini olaman degan obunachilarimiz aka. Akalar, 3 million 400 mingdan kelishadigan joyi bor a. Kelishadigan joyi bor, aka. Hozir qorong'i bo'lib qolyapti, videoda qanaqa ko'rinyapti, lekin qo'y qo'zilarga gap yo'q. Xudo xohlasa, buni ko'p maqtash kerak yo'q. Baraka topadi, olgan odam rahmatini aytadi. Zot yo'nalishida qiziqqan akalarimiz ichida zot yo'nalishiga ketadigan mana bunaqa o'zini qarang. Zo'r qo'chqorlar bor aka. Bunday Hozir tarbiyalash. Oyoq qo'llari baquvvat, bo'ylari? Bo'ylari aka 70 70 plus. 70 plus. 70 plus, xudo xohlasa. Bo'ylari 70 plus. Bitta ikkita bo'lishi mumkin. Yomon bo'lib qolmasin, aka. Ha. Yosh oyligi 6,5 oyda. 6 7 oylikdan oylik. o'tgan, to'g'ri. Ha, 6 oylikdan o'tgan. Bo'ylari 70, soni 35 ta, narxi 3 million 400 ming. 3 million 400 da, aka. Kamichi? Kami доставка sini qilib beraman, aka. Yo, endi buni hech kim aytganiga sotmaydi-yu, Saydulla aka. Shuncha Hammasini olaman degan odamga 50 ming so'm bo'lib beraman, aka. Shuncha qo'yib kelib, endi aytganiga sotaman desa bo'lmaydi. Mana bunda ham tikkaligini qarang. 33,5 dan. Yo'q, o't 50 ming so'm o'tib ber. 50 ming so'm o'tib ber. Bo'ldi, mana shu akamni hurmatida Samarqandgacha hammasini olaman degan obunachilarimizga 33 dan доставка qilib beraman. Tanlab olishga kelishamiz. Obunachilar, bitta qarang menga. Obunachilar, laykni bosib turasiz, xudo xolasa. 3 million 300 ming so'mdan telefon qilishadi, yana bir nima o'tib beradi, xudo xohlasa. O'tib beraman, Masha akamni hurmatida o'tib beraman. Mana Asha akani hurmatida mana 3 million 300 mingdan bir joyga olsalar, yana o'tib beradigan joyi bor. Samarqandgacha Доставка si ham bor. Mutlaqo bepul. Ekran betida nomerlar, 24 soat aloqada, bemalol aloqa chiqaverasizlar. Bu birinchi partiya qo'zi qo'chqorlarni videoni oxirigacha ko'ringlar. 7-8 partiya, 100 boshqa yaqin qo'zi qo'chqorlar chiqadi. Ichida qancha, 2 million 200 mingga 2 million 200 dan xudo xohlasa zo'r qo'chqorlar ham chiqadi aka. Laykni bosib tursalaring bo'ldi. 2 million 200 mingdan ham zo'r qo'chqorlar chiqarib beraman deb va'da qildik, qo'yamiz. Layk bosib turasizlar. Bular tamom, endi ikkinchi partiyani ko'rsatamiz. Akalar, endi ikkinchi partiyasiga son nechta, Saydullo? Son aka, 11 dona. 11 dona 2025-yilgi qo'zilarni eng oldi. Buni ko'rayotgan bo'lsalar, ikki tish ekan deb o'ylamanglar. Lekin men Aka hali bitta ko'rganim yo'qman bundan yirik qo'zini. Aka, bitta ichida urug' bor, o yungini olinmagan. Xudo xohlasa u ham mashlarni ichida bitta narxda ketaveradi aka. Bitta narxda ketaveradi. Aka. Mana sotib olaman degan akalarimiz uchun. Qo'zini qarang, sim jo'naydi. Mana. Men o'sha hali ko'rgan yo'qman bundan yirik qo'zini 2025-yil hisobiga. O'ta yiriklari ekan. Ikki tishga o'xshab ketib jonivorlar. Suyagi o'ta buzuq, to'xli varianti. Yosh oyligi qanaqa bular? Yosh aka, 7 oylik atrofida qo'chqorlar. 7 oylik, 7 oylikdan o'tganmi, 7 oylik pastidami? 7 oylikni ustida aka. 7 oylik ustida. 7 oylikdan o'tgan qo'zi qo'chqorlar. Hammasi qo'chqor, Hammasi qo'chqor, yo'q, pichimasi, urg'ochisi so'lig'i yo'q. Yo'q aka. Hammasi qo'chqor. Yeb ichishisiga bir hafta garantiya bor aka. Bemalol o'ylanmay 24 soat telefonlar yoniq bo'ladi, telefon qilishaveradi aka. Qo'yni yirigidan olaman degan aka ukalarimizni tavsiya qilaman. Jo'natib qo'yinglar qarindosh urug'lar, oshna o'g'inalar gruppasiga, mana bunaqa yirik qo'zini qidirib yurgan gruppalarga tashlab qo'yinglar, tanish bilishlar gruppasiga rahmatini aytishadi. O'ta yirik ekan qo'zilar. Endi bu Saydullo ming maqtag'aningiz bilan Aka, Shu bitta aytib o'tirgan xudo xohlasa qo'yim ko'p aka, men sotishim kerak. Ko'ra ishqibozchilikqa ko'ra o'tiraveradigan qo'zilar ekan. Narxida Aka, bugun qo'yim ko'p, bizni o'zingiz ham ko'rdingiz. Xudo xohlasa aka, bitta narx aytaman, siz ham tortishmaysiz, men ham tortishmayman. 3,5 dan ol xalqim mash qo'yiladi aka. U bittachi? Bitta ham ketaveradi, mashlar narxida. Оптом ga olishsa. Оптом ga tanlab olishga kelishamiz, to'g'risi, kelishamiz. Tanlab olishga shu bitta narxi nechi pul tanlab olishga? 38 ga beraman aka, 4 million emas. Baraka. Men ham martga mart ha deb hali qimmat qo'yyapsan degan negativlar uchun bu mash qo'yiladi. Shiroq aka. 3 million 800 mingga mana julluga? Julli aka. 3 million 800 ga? 3 million 800 ga mana shu vodiy bo'ylab ketdi. Vodiy bo'ylab доставка tekin, оптом iga 3,5 dan shular narxida ketaveradi. Shular narxida ketaveradi aka. Bitta ikkita mana julluklardan olaman desalar qancha plyus minusi bo'ladi? Aka, telefon Bitta qilishsin, agregat buni olinganlardan. Telefon qilishsin, kelishamiz. Bo'ldi, Jam yo'lida ko'p qilib qo'shilmaydi aka bizda. Yo'lida qilib beriladi. Yo'lida aka, xudo xohlasa norozi qilib jo'natmayman ham, ilk haligi ham qilmayman aka. Xudo xohlasa hamma xursand bo'ladi. Obunachilar uchun ishlayapmiz, o'zingiz ham ko'ryapsiz. Obunachilardan iltimos, bitta layk bosib, mana shu kanal rivoji uchun. Biz undan pul ishlashmas. Bitta layk bosib, mana shu kanalga obuna bo'lib qo'ying, xudo xohlasa. Hali biz chiqarayotgan videolarni siz birinchidan ko'rasiz, obunachilar. To'ppa to'g'ri. Birinchilardan e'tibori bor. Mana anaqa toza qo'ylar olaman degan tarafga video jo'natib qo'yinglar. Bu ikkinchi partiyasi. Endi bularni qamab, uchinchi partiyalarni ko'rsatamiz. Akalar, endi mana uchinchi partiyasiga necha oylik bular? Aka, bular 5 oylikdan o'tgan, 6 oylikka qarab ketgan qo'chqorlar. 5 oylikdan o'tgan, 6 oylik atrofida qo'chqorlar. Qo'chqorlar aka. Bitta sariq, qolgani Yeb ishi ham qarang, molda aka. Bir hafta garantiyasi, o'ylanmay sinovdan olishyapsiz. O'tgan, yeb ichishi zo'r, Sinovdan yomg'ir o'tgan. yog'yapti, shu chekkaroqda video qilamiz, qo'ldan kelgancha mana yaxshi ham ko'rinar ekan mana shu chekkaroqda. Ammo lekin qo'ylar o'ta xo'roy ekan. Quruq hashahni mana unday kallani ko'tarmay yeyapti. Biz kelganimiz uchun cho'chib qochyapti. Lekin qo'ylar zo'r ekan. Bo'ylari? Bo'ylar aka, 70 dan 65 gacha. 70 плюс минус. Ha, 70 плюс минус deylik. Bo'ylari 70 плюс минус. Qo'ylar sutga to'ygan qo'zi Qo'ylar qo'chqorlar. Hammasi aka. Etlari zo'r ekan. Uyaltirib qo'ymaydi, bizdan kechgandan keyin bir haftaga sinab olib so'radi. Soni nechta dedik? Soni nechta? Son aka 30 ta. Soni 30 ta. Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor, ichida pichimasi, boshqasi yo'q, sovug'i yo'q. Mana qo'ylar. Hammasi qo'chqor. Hammasi o'g'ri bor bo'lyapti. Aka qarang. Suyagi yaxshi ekan. Qo'chqor. Suyagi zo'r aka. Endi 7 buni- partiya qo'yim bor. Videoni ko'p cho'zmaylik aka. Bo'ldi. Xudo xohlasa arzon qilib beraman. Bular aka 31, 32 deyishi yo'q. 3 milliondan berishsin. Samarqandgacha dastavka qilib beray. Hammasini og'a odamga aka. 30 ta hamma. 30 ta og'a. Kamichi? Aka endi kamaytirsak o'zi kamayib ketib qolyapti. Yaxshi narx bo'ldi aka. 3 milliondan 3 milliondan Samarqandgacha dastavkasi bilan aka. bo'lish narximi? Ha, bo'lish narxi aka. Endi bitta gapda Ha. bizdan kattalar ham o'tib berib yurgan, biz ham o'tib beramizda. Men ham o'tib beraman bo'pti mana O'tib shu gapni. berasan. O'tib beraman enasi demsa, ey. O'tib Qanchadan? beraman aka. 50 ming emas, 25 ming emas, 100 mingni o'tib beraman. Hammasini og'a odamga. Telefon qilsa yana o'tib berasan. O'psimadan jicha o'tib berishim mumkin, ammo ko'p o'tib bera olmayman aka. Tanlab olishga bitta ikkita og'a odamlarga kelishamiz aka. Plyus minuslari bor, xudo xohlasa. Tanlab olishga kelishilyapti. Ha. Plyus minusi bor. 2 million 900 mingdan akalar, bo'ylar 70 plyus minus ko'proq 70 ekan. Ko'prog'i minusi kamroq ekan. Yoqqan bo'lsa bemalol ekranimizdan nomerlarga aloqaga chiqasizlar. Soni 30 dona. Vash yeb ichishi vash zo'r ekan, ammo men shu tevasidan oxiridan kallasini ko'tarmay yeyapti. Yeb ichishi ukol dori vaksinalari bo'lgan ekan. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Qisqasi olasan boqasan degan qo'ylar ekan. Qo'ra tayyormi? Sraz boqtirib, qo'radan. Qo'ra tayyor bo'lsa mana sraz boqadigan joyida. Bu nechinchi partiyasi oldi Bu hozir? aka 3 partiyasi bo'ldi. Uchinchi partiyasi. Endi 4-navbat, 4 partiyaga navbat beramiz aka. Xudo To'rtinchi partiyasiga olib chiqib ko'rsataveramiz videoda. Xo'p, akalar endi 5-partiya bo'ldimi? 5-partiyasiga necha oylik bo'larsa Aydulla? Bular 5 oylik atrof, 5 oylik doraylik aka. 5 oylik qo'zi qo'chqor. 1 oylikdan o'tgan 5 oylik atrofida. Sariq qo'zi qo'chqor. Qo'zilar. Hammasi bir xilda ekan. Tuxumdan chiqqanga o'xshaydi. Bular narxi nechi puldan? Soni nechi? Nizamjon aka, bu 3 millionni pastida qo'ying bormi degan akalarimiz uchun maxsus video bo'ladi. 3 millionni pastida ancha-ancha tushib beraman. Soni Ancha-ancha. 8 ta. Soni 8 ta. Soni 8 ta, hammasi qo'chqor. Hammasi Bitta bitta qo'chqor. ko'rsatib o'tib ketaylik. Mana. Yeb ichishi Bir haftaga garantiya aka. Yeb ichishiga bir haftaga garantiya. Soni 8 dona, hammasi qo'chqor. Ha, Hammasi qo'chqor. Yo'q, sovug'i yo'q. Pichimasi. So'rab qo'yish endi biz vazifamizda. Endi har partiyada so'raverar ekan deb ichimda so'kinib Yo'q, men yurmayman. so'kinmayman aka. Pichimasi sovliq bo'lsa o'zimga tan, undan sovlig'ini chiqarmayman ham qo'chqorlarni. Chiqarsam ham aytaman, chiqardim falonchi pistonchi deb aytib qo'yaman aka. Narxi Narxi aka bugun hop 26 dan qo'yib beraman mana shu qo'chqorlarni. 2 million 600 mingdan hop Toshkentgacha dastavkasini ichida bitta ikkita olaman degan akalarimiz uchun tanlab olishga kelishamiz. 2 million 600 ming. O'tadigan joyi bormi, axir? O'tidan joyi bor axir aka. Bor. O'z beraman. Eshikni ham o'zi ochaman, o'zi qulflayman degan ekan bu. Ha, bilib qolgan aka. Yeb ichishi Yeb ishi bir hafta garantiya aka. kasal tusharligiga garantiya. Ha, kasal tusal yo'q, yo'tali, hali Yo'q, qo'tiri yo'q aka. Bo'ldi. Qanchadan o'tamiz? 2 million 600 dan. 25 mingdan emas, 50 mingdan o'tib beraman aka. Bunga hammasiga 100 dan o'tdim, bunga 50 dan o'tasan. Endi qo'chqorlar zo'rda aka. Cho'rlar yaxshi. Xudo xohlasa zo'r Narxi aka. ham yaxshi bo'lsa endi. Bo'pti, to'g'ridan bersin, 2 million 2,5 dan bersin. 2 million 500 dan. 2 million 500 dan. Ha, Toshkentgacha dastavkasi bor. Buni o'zimizni vodiy bo'ylab bitta ikkita oladigan odamlarga dastavkasi bepul aka. O Toshkentda ag'a kelishamiz. Yelka tutib olishadi dastavkasiga. Hamma yoqqa bor. Kelishilgan holda Toshkentga Kelishilgan bepul. Bepul aka. Xo'p, telefon qilishadi. Telefon qilishadi aka. Hammasini oldim. Ozmoz xayriga qo'yib berasan. Xayriga qo'yib beraman aka. Men aytganim Akasi bo'lmaydi. bo'lsin, aka. Bandan aytgan. Mana yeb ichishini ham so'z isboti bilan deganda yeb ichishini ham bitta ko'rib o'tib ketinglar. Quruq tashah yeyapti jonivorlar. Mana hammasini rivojdan qo'ldan kelgancha video qilib ko'rsataman. Mana quruq xashak yeyapti. Yeb yeydimi, yemaydimi degan savolga so'z isboti bilan mana yeyotgan narsasini ham ko'ringlar. Mana. 2 million 500 mingdan dastlabki Toshkentgacha. Yana o'tib berar, telefon qilasizlar, yana o'tib berar. Bemalol telefon qilaveringlar. Telefon Hamma partiyadan o'tib beraman aka. Hamma partiyada aytgan narxlardan har telefonlar ishlaydimi? Va 24 ga 7 ishlaydi telefonim. 24 ga 7 ishlaydi. Bu 5 partiyasi, endi bularni ham 6 partiyani ko'rsatamiz. 5 partiyasiga endi mana 5 dona 5 bo'ldimi? 5 partiya bo'ldimi? 6 partiya bo'ldimi? Adashib ham ketyapman. 6 partiya ekan. 6 partiyasiga 5 dona yoshlaridan. Yosh oyligi necha oylik? 4 oylikdan o'tgan qo'chqorlar. 4 oylikdan o'tgan qo'zi qo'chqorlar, 4 oylik. Bag'da qo'zi qo'chqorlar, lekin buni sariq o'ta boshqacha ekan. Menga yomon yoqib qoldi sariq. Obunachilar, videoni pasaytirib ko'rasizlar. Olding'izdagi odamlar buni narxini eshitib o'zlari olib qo'yishadi, ishonaman. Narxini Aha, narxi zo'r. Серьезно. Nega mana sariq yomon yoqib qoldi. Qarang, bo'lsa olay. O'zini ishqibozchilikqa boqadigan joyi qiziqqan kelar uchun. Sariq. Bu quloqlarni qarang aka. Yo'q, joyda qo'yar ekan bu. Zotga ham tarbiya qilsa bo'laveradi aka. Soqqa ham tarbiya Zo'r aytadi. Bo'laveradi. Ammo bu qo'y o'ta o'sib ketadi. O'ta katta bo'lib ketadigan qo'y ekan. Quloqlarni qarang. Endi shu ovozini tashlab oladigan joyga keldik. Saydullo. Bo'ldi, kelgan bo'lsa aka, buni ko'p cho'zmaymiz, o'zi video ham cho'zilib ketdi aka. 2,5 24lar ham yo'q. 2 million 300 ming so'mdan Toshkentgacha dostavka. 2 million 300 ham yo'q olsa ovozini pastlab olgan odam Bo'ldi mana ko'tarib oladi. 2 million 300 ham yo'q, 2 million 200 dan. Ha, hammasini oldigan odamga yana necha-nechada o'tib beraman. Bo'ldi mana. Mardona gapirdi oxirida Saydullo ham bitta. So'ramayman ham o'zlaring sekin telefon qilib. Obunachilar, mana shu partiya, hamma partiya arzon bo'lsa bitta like bosib, kanalga obuna bo'lib turinglar, xudo xohlasa kanal rivoji uchun. Qo'ylar. So'raydi lekin 2 million 200 mingdan arziydi, tavsiya qilaveraman. Qo'rqmay tavsiya qilaveraman o'zimni obunachilar. O'zimni ashaddiy obunachilarim bor. Tavsiya qilaman beshovini. Like bosib, tanish bilishlarga jo'natib, mana ko'rsatib olaman degan aka ukalarga. 2 million 200 mingdan men Bozorda ham bergan yo'q. Balki Qo'rqmay aytaveraman. Bozorda ham haqiqatdan bergan yo'q. Buni sariqlar 2,5 ham sotyapti bozorda. Chunki optim odamlar optim sotib, endi mollarni kishilarni yengil-yengil sotyapti. Hisobi chiqqani uchun. Hisobi Bu akalar endi oxirgi partiya qo'ylarimizni keyingi video syomkalarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, like bosib, obuna bo'lib, tanish bilishlarga videoni jo'natib qo'yishni esdan chiqmasin. Obuna bo'lib qo'ysalaring, muntazam ravishda shunaqa arzon optim qo'ylar chiqarib turamiz. Sotib olishlari mumkin.